men yolg'onchiman agar me de men yolg'onchi bo'lsam me men yolg'onchiman deganda yolg'on gapirdim demak men yolg'onchi emasman agar men yolg'onchi bo'lmasam men yolg'onchiman degan gapim rost demak men yolg'onchiman agar men yolg'onchi bo'lsam men yolg'onchiman deganda yolg'on gapirdim stop nimadir noto'g'ri yolg'onchi paradoks yolg'onchi paradoksiga video davomida hali qaytamiz avval sizlar bilan paradoks o'zi nima degan savolga javob topib olishimiz kerak oldindan kichik disklaymer man hech qanaqa professor emasman man shunchaki qiziquvchan odamman o'zim topgan ma'lumotlarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman xolos yana bir disklaimer bugungi videoda agar bundan kelib chiqadiki demak so'zlari juda ham ko'p ishlatiladi keyin yetmadi demayli paradoks bu o'zining qiymati o'ziga zid keladigan holat yoki narsa lekin barcha paradokslar ham o'z o'ziga aynan zid kelmaydi ular shunchaki zid keladigandek tuyuladi bitta paradoks bir vaqtning o'zida ham to'g'ri ham noto'g'ri bo'lishi mumkin misol uchun qancha ko'p o'qisangiz shuncha kam bilimga ega ekaningizni his qilasiz biroq o'qiganingiz sari sizning bilimingiz oshishi kerak shunday emasmi ha bu shunchaki o'xshatish nu baribir paradoks nima ekanligi unchalik tushunarli bo'lgani yo'q tushunarliroq bo'lishi uchun keling paradoks so'zi nima ma'noni anglatishini bilib olsak paradoks so'zi ikki qismga bo'linadi para grek tilidan olingan bo'lib farq qiladi doks grek tilidagi doksa so'zidan olingan bo'lib bizning fikrimizdan degan ma'noni bildiradi ya'ni bizning fikrimizdan farq qiladi bizning fikrimizdan farq qiladi bizning fikrimizdan farq qiladi nima farq qiladi baribir unchalik tushunari bo'lgani yo'q keling shuning uchun boshidagi misolimizga qayta qolamiz undagi barcha holatlar o'zini noto'g'ri ekanligini bildiradi yolg'onchi paradoksi logikal paradokslar turiga kiradi bu turdagi paradokslar fikr va mantiqda ziddiyat yuzaga keltiradi yoki har safar boshlang'ich holatga qaytib qolaveradi paradokslarga layer ya'ni yolg'oncha paradoksidan boshqa yana bir misol sartarosh paradoksi bir kichik shaharchani tasavvur qiling undagi har bir istiqomat qiluvchi inson toza qilib soch soqoli olingan shaharchada faqat o'zi soch soqolini olmaydigan istiqomatchilarning soch soqolini oladigan sartarosh mavjud paradoks qoidasi yuqorida aytilganidek birinchidan sartarosh faqatgina o'zining soch soqolini olmaydigan odamlarning soch soqolini oladi ikkinchidan bo'lsa shaharchadagi har bir odamning soch soqoli olingan bo'lishi lozim bu yerda ba'zi talablar mavjud sartarosh ham soch soqolini olishi kerak chunki u o'zining soch soqolini olmaydiganlarning soch soqolini oladi shahart aqomatchilari albatta sartaroshdan boshqa hamma faqatgina o'zlarining soch soqolini olishni bilishadi sizchi o'zingizdan boshqa odamning soch soqolini ola olasizmi masalan men ololmayman agar sartarosh o'zining soch soqolini oladigan bo'lsa birinchi qoida buziladi ya'ni sartarosh faqatgina o'zining soch soqolini olmaydigan odamlarning soch soqolini oladi agar sartarosh soch soqolini olmasa demak ikkinchi qoida buziladi shaharchadagi har bir insonning soch soqoli olingan bo'lishi lozim juda oddiy narsadek tuyuladi to'g'rimi hammaning soch soqoli olingan o'zini soch soqolini olmaydiganlar sartaroshga oldiradi lekin sartaroshning soch soqolini kim oladi mana paradoks qayerda bu sizlarga uyga vazifa o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring men bo'lsa keyingi videoroligimda g'olibni hamda to'g'ri javobni e'lon qilaman aytib qo' hechqna aytib qo'yy hech qanaqa mukofot yo'q oddiy bilimga chanqoq odamlarning bellashuvi logikal paradokslarga mashhur grand pazer paradoks ya'ni bobo paradoks ham misol bo'la oladi bu juda ham mashhur paradoks bo'lganligi uchun hozir tushuntirib o'tirmayman agar juda ham qattiq qiziqsangiz ko'rishda davom eting video oxirida aytib beraman paradokslarning logikaldan boshqa yana bir turi semantik paradokslar ya'ni so'z yoki gaplarning ma'nosidan kelib chiqadigan paradokslar yolg'oncha paradoksi bu turga ham kiradi men shunaqa deb o'ylayman men topgan ma'lumotlarda shunaqa edi xullas bilmadim kiradimi yo'qmi man topib o'qigan ma'lumotlarda shunaqa edi unga ko'ra bu so'z yolg'on lekin bu so'z yolg'on gapiryaptimi yo'q demak bu so'z rost xuddi boyagi yolg'oncha paradoksiga o'xshagan lup keyingi turlar ham boshidagi ikkita turga juda ham o'xshash bo'lganligi uchun alohida to'xtalib o'tirmaymiz shunchaki nomini aytib ketamiz xolos epistemik hamda matematik paradokslar paradokslarni bunaqangi uslubda turlariga ajratish kelib chiqishi va kontentiga asoslangan holda bo'ladi shuning uchun ham ular bir biriga juda ham o'xshash o'zi umuman paradokslarni turlariga ajratish uslublari juda ham ko'p ekan man o'zim ham ma'lumotlarni izlayotgan paytda adashib ketad edim bitta maqolada boshqa turlar yana bir maqolada umuman boshqacha turlar hatto chatchipt o'zi bitta suhbat mobaynida aytgan gapi esidan chiqib qolib boshqa boshqa turlarni tiqaverdi ar you ses lekin baribir ular orasida bitta qiziq uslub bor bu biroz murakkabroq falsidial veridikal va antinomi bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilda logik ya'ni mantiqchi va van orman villaroman paradokslarning uchta turini tavsiflagan keling ularni birma bir misollar bilan ko'rib chiqsak stop disklamer videoning bu qismi chet el blogeri viso todan ilhomlanib ishlangan ну tikka chopilgan chunki ma'lumot bitta boshqa ilojimiz yo'q xullas ketdik zenonning axiles va toshbaqa paradoksi unga ko'ra axiles hech qachon toshbaqaga yeta olmaydi agar toshbaqa axilesdan yuz metr oldinroqda bo'lsa axiles va toshbaqa yugurishni bir vaqtda boshlasa axiles yuz metrga kelganida toshbaqa taxminan bir metrni bosib o'tgan bo'ladi ahiles bir yuz bir metrga kelguncha toshbaqa yana qanchadir yurgan bo'ladi vaqt o'tgan sayin o'rtadagi masofa qisqaraveradi biroq axiles toshbaqadan doim biroz orqada bo'ladi lekin biz bilamizki hattoki ichib olgan amakingiz ham toshbaqaga bemalol yeta oladi buni grek faylasufi zenon ham juda yaxshi bilgan faqat uni matematik jihatdan isbotlay olmagan zenonning fikricha dunyodagi eng tezkor odam ham 100 metr oldinroqda yugurishni boshlagan toshbaqaga poygada yeta olmaydi chunki siz ularning orasidagi masofani cheksiz marotaba hisoblashingiz mumkin buning sababi Achilles har doim toshbaqa turgan nuqtaga yetib kelganida toshbaqa ozgina oldinroq harakatlangan bo'ladi real hayotda buning iloji bor matematik tarafdan bu ilojsiz paradoks zenonning fikricha axilles doim toshbaqaning start pozitsiyasiga ge yetib keladi u vaqtda bo'lsa toshbaqa ozgina oldinroq siljigan bo'ladi har safar axilles start pozitsiyaga ge yetib kelganida o'rtadagi masofa kichrayib boraveradi ammo yo'q bo'lib ketmaydi muammo shundaki u vaqtda jenon bu masalani qanday ishlash yo'lini bilmagan kelgusi 2000 yilda buni hech kim muddalay olmagan u vaqtda raqamlarning cheksiz qatori aniq bir songa teng bo'lishi mumkin ekanligini bilmagan hozirgi kunda biz konvergent qatori deb ataydigan bir bo'lingan ikki plyus bir bo'lingan to'rt pilyus bir bo'lingan sakkiz pilyus bir bo'lingan olti va hokazo cheksizlikgacha davom etadi va bu birga teng deb hisoblanadi biroq aynan bir emas birga juda juda yaqin kasrlar qanchalik ko'paysa u birga shunchalik yaqinlashadi ammo hech qachon birga yeta olmaydi birga juda juda yaqin bo'lganligi uchun taxriban bir deb olingan ammo kasrlar qachondir to'xtab qolsa uni taqriban ham bir deb ololmaymiz misol uchun bir bo'lingan ikki bir bo'lingan to'rt bir bo'lingan sakkiz va hokazo bir bo'lingan o'ttiz ikki bir bo'lingan oltmish to'rtda to'xtasa kasrlar bu sonni birga taqriban teng deb ololmaymiz cheksizlik teng deb olinadigan bir matematik jihatdan axirlis toshbaqaga yetib oladigan nuqta kuain falsidikal paradoks to'g'risida shunday degan falsidikal paradokslar ajablantiradi biroq biz uning tagida yotgan asosiy xatoni hal qilganimizda esa bu shunchaki noto'g'ri signal ekanligi ko'rinadi ya'ni aqli sotoshpaqa paradoksi singari uning tagidagi xatolikni aniqlaganimizcha u paradoks edi endi esa unga yechim mavjud как тебе такое Elon Musk? agar biror paradoks real hayotda absurddek tuyulsayu lekin u ilmiy tomonlama haqiqat ekanligi isbotlansa unda u veridikal paradokslar turiga kiradi misol uchun shunday kun mavjud u kunda tug'ilgan insonlar tengdoshlariga nisbatan kichikroq bo'lishadi u qaysi kun bilasizmi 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 да yigirma to'qqizinchi fevral kuni garchi yigirma to'qqizinchi fevralda tug'ilgan odamlarning yoshi to'rt yilda bir marta oshishi absurddek tuyulsa ham ilmiy tomonlama bu haqiqat faqatgina biz ular jamiyatdan ajralib qolmasliklari uchun har yili yoshlarga bittadan qo'shib beramiz 29 fevralda tug'ilgan akala opalar sizlar xafa bo'lmanglar axir bu haqiqatku agar kimdadir 29 fevralda tug'ilgan tanishlar bo'lsa bu videoni sekin jo'natib qo'yamiz usliz aynan mana shu 29 fevralga atalgan paradoks ham mavjud lekin uni tushuntirib bermayman chunki uni siz tushuntirib berasiz ya'ni yana bir o'yin mana shu paradoksni topib izohlarda tushuntirib yozing keyingi videoda doimgidek qolipni e'lon qilaman keyingi turga o'tishdan oldin miyani dam oldirish maqsadida ozgina chalg'aymiz ya'ni boya va'da berganimdek bobo paradoksini tushuntirib beraman agar siz vaqt mashinasini yaratib hali o'zingiz tug'ilmagan vaqtga qaytib o'z otangizni o'ldirsangiz nima sodir bo'ladi bobongizni o'ldirgan vaqtingizda yangi borliq yaraladi va bitd bid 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 judayam zerikarli keling ozgina qiyinlashtiramiz chunki biz tushunarsiz narsalarni yoqtiramizku agar vaqt oqimi siz o'tmishda biror narsani o'zgartirsangiz hozirgi vaqtga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan olamda bo'lsangiz va otangizni o'ldirsangiz bundan kelib chiqadiki dadangiz tug'ilmaydi tabiiyki siz ham unda qanaqasiga siz vaqt mashinasini yaratib otangizni o'ldirish uchun ortga qaytdingiz biz miyani dam o'ldirmoqchi edik battar qildik deymiz keyingi tur antiloi bu turdagi paradokslar to'g'ri ham noto'g'ri ham bo'la olmaydi, chunki ikkala variant ham mos kelmaydi misol grand paradoks otangizni o'ldirsangiz siz tug'ilmaysiz siz tug'ilmasangiz otangizni ham hech kim o'ldirmaydi no to'g'ri ham emas noto'g'ri ham antinomiy turidagi paradokslarning umuman yechimi mavjud emas falssidikal turidagi paradokslar bo'lsa faqatgina yechimi topilguniga qadar paradoks hisoblanadi va yana paradokslar bir turdan ikkinchisiga ko'chishi ham mumkin misol uchun hozirgi kunda bizga antinomik hisoblanadigan paradokslar bir kun kelib yechimi topilib falsidikal yoki veridikal paradoks turiga ko'chishi ham mumkin va bitta odam uchun boshqacha bo'lgan paradoks ikkinchi odam uchun boshqacha bo'lishi mumkin misol uchun bitta odam u paradoksni antinomik deb hisoblaydi boshqasi bo'lsa veridikal yoki falsidikal mening fikrimcha paradokslar o'zimizga boshqacha bo'lsachi degan savolni no qo'yishni va tanqidiy fikrlashni o'rgatadi tanqidiy fikrlagan odam bo'lsa rivojlanishdan hech qachon to'xtamaydi tanqidiy fikrlashdan to'xtamang hey,